8 metrli koridor. Mana bu yog'i birli дорожка solindi. Zolotистый truba bilan. Mana shu yerda ham ramka bo'ldi. Orqasini ulab berdik. Imom sirpanmasligi uchun rezinka tagiga qo'yib berganmiz. Yupqa rezinka bu. Masalan, ikkinchi etajga chiqamiz. Mana bu yerda ham ularni keltirib ramka qilib berdik. Hop, o'rtasidan qisqartirib, yana bu yoqlardan ham bunini keltirib qo'yganmiz. Bu yoqda mana chiqurishdi. Ramka qilib berganmiz, orqasi. Bunga ham tagiga rezinka solib qo'ydik, sirpanmasligi uchun. E'tiboringiz uchun rahmat. Kuzatishda davom etinglar.